Zamonaviy texnologiyalar rivojlanishiga qaramay, yer yuzida uchib, yurib yoki suzib borish mumkin bo'lmagan joylar ham bor ekanligini tasavvur qilish juda ham qiyin. Biroq sayyoramizda hozir ham turistlar umuman bora olmaydigan burchaklar ham bor ekan. Assalomu alaykum. Siz Showtime kanaldasiz. Bugungi mavzuimiz olamdagi eng taqiqlangan joylarning top 5 taligi. Nega unday deysizmi? Bizni kuzatishda davom eting. Shimoliy Sentinel oroli, Hindiston. Shimoliy Sentinel oroli Andaman orollar guruhiga mansub bo'lib, Hindistonga tegishli. Orol o'zining tegilmagan plyajlari va ajoyib tabiati bilan tanilgan. Shunga qaramasdan orolning mahalliy aholisi juda agressiv va orolga qadam bosmoqchi bo'lgan odamga ham o't agressiv munosabatda bo'ladi. Ular nafaqat aloqaga kirishdan bosh tortadi, balki chaqirilmagan mehmonlarning bir nechasini o'ldirishgan ham. Ushbu orol turistlar uchun man etilganligi bejiz emas. Ularning xavfsizligi uchun albatta. Shimoliy Koreya. 39-chi xona Shimoliy Koreya diktatorlar dinastiyasi Kim oilasi bilan bog'liq maxfiy tashkilot. Maxfiy departament hukmron oilani va hukumat a'zolarini moliyalashtiradi. Moliyalashtirish qonuniy va noqonuniy yo'llar bilan amalga oshiriladi. Aytishlaricha, struktura narkotik savdosi bilan shug'ullanadi va Shvetsariyadagi maxfiy hisob raqam orqali pullarni o'tkazadi. 39-chi xona Shimoliy Koreya Mehnat partiyasining Pxenyandagi binosida joylashgan degan fikr mavjud. Ilonlar oroli, Braziliya. Ushbu joyning rasmiy nomi Queimada Grande, lekin ko'pincha uni Ilonlar oroli deb atashadi. U San Paulo qirg'oqlarida joylashgan va unda juda ko'p ilonlar borligi bilan tanilgan. Butun dunyo bo'yicha faqatgina shu yerda eng xavfli ilon turi yashaydi. Orol botrofsi. Ushbu ilonning zahri shunchalik zaharliki, u odam terisini va badanini eritib yuboradi. Braziliya hukumati xavfsizligi o'ylab Queimada Grande'ga borishni taqiqlab qo'ygan. Metro 2, Rossiya. D6 kod nomiga ega bo'lgan Metro 2 Moskvadagi jamoat metropolitetiga parallel ravishda qurilgan. Maxfiy yer osti tizimlari, maxfiy bunkerlar Stalin paytida yaratilgan va taxminlarga qaraganda u bir necha muhim davlat va administrativ binolarni birlashtirgan. Shular jumlasidan Kreml, FSB Moskva boshqarmasi, aeroport Vnukovo 2, xavfsizlik kengashi va SNGning antiterroristik markazi. Coca-Cola retsepti ombori, Georgia shtati, AQSh. Butun dunyo tanigan Coca-Cola ichimligining retsepti bu sayyoramizdagi eng muhim xo'jalik siridir. Ichimlikning retsepti Atlantadagi maxfiy seyfda, World of Coca-Cola muzeyida saqlanadi. Obyekt jiddiy qo'riqlanadi va uning kirish faqat kompaniyaning yuqori boshliqlariga mumkin. Ichimlik formulasi Coca-Cola'ning 125 yillik tarixi, u nafaqat ta'm bilan balki xotiralar bilan ham bog'liqdir. Biz bilan qolganingiz uchun rahmat. Bugun sizga yetarli ma'lumotlarim shundan iborat edi. Kanalimizga obuna bo'ling. Xayr.